Trackerda ham, 10Xda ham to'g'ri o'tdi. Ko'rib turgan mashinalaring Bestoning T77. Narxini aytaman, to'g'risi borib, Tracker bilan 10Xchilar постоянный pampers taqib yuradigan bo'lib qoladi. Narxini kutyapsizlarmi? Ko'rib turgan mashinangiz Econoxdan ancha aqlli, siz aytgandek hamma komforti bor. Narxini aytaymi? Ataga 256 million. Mazami? Mana buni qaranglar. Orqa bagajini kengligini qaranglar. To'rtta ich qorasi ekan, lekin men ich qora emasman. Agar sizga ham shunaqa aqlli mashina kerak bo'lsa, manzillarimizni aytib o'tamiz. Farg'ona shahar, aeroport ro'parasida Bestoning 212 ga kelaverasizlar. Joninglar sog' bo'lsin.